Ochma, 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 hazilsiz ochma. Savlat to'kib yurgan uyimda, surati bor turgan bo'yimda, bir o'ynasin xursand to'yimda, otamni bir quchoqlab qo'yay, dunyo ishin bir chetga surib, borligida mehriga to'yay, xafa bo'lsa qo'yay kuldirib, otamni bir quchoqlab qo'yay, do'sti bo'lay, sirdoshi bo'lay, maqtansin men baxtga to'lay. Savolda dadangizga nima qiluvdingizki, bunaqa rohat ko'ryapsiz bizdan? Qatar dunyodagi. Suyangan tog'im, ishongan tog'im otam. Habiba bilan. Dadam nimadir qilgan, bizani bizdan rohat ko'ryapsiz. Davlatim. Bunda. Ochma, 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 hazilsiz ochma. Baxtli inson bo'lib yashasin, sevinchlarga to'lib yashnasin, yuragim ey bir bor bo'shasin, otamni bir quchoqlab qo'yay, omonatu g'aflatda qolmay, ko'zlariga alamlar solmay, so'kib bersa ham ko'nglimga olmay, otamni bir quchoqlab qo'yay.